Assalomu alaykum Ommabop TV kanali muxlislari. Bugungi videomizda biz sizlarni yurtimizdagi Chevrolet Gentra avtomobillarining eng so'nggi narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Marhamat, tomosha qiling. Gentra birinchi pozitsiya 2015-yilda ishlab chiqarilgan, 40 000 km yo'l bosgan, narxi $8,900. Gentra birinchi pozitsiya 2015-yilda ishlab chiqarilgan, 22 000 km yo'l bosgan, narxi $9,200. Gentra birinchi pozitsiya 2015-yilda ishlab chiqarilgan, 30 000 km yo'l bosgan, narxi $9,400. Gentra 3-chi pozitsiya 2014-yilda ishlab chiqarilgan, 46 000 km yo'l bosgan, narxi $9,400. Gentra 1-chi pozitsiya Euro 2014-yilda ishlab chiqarilgan, 76 000 km yo'l bosgan, narxi $9,200. Gentra 1-chi pozitsiya 2014-yilda ishlab chiqarilgan, 69 000 km yo'l bosgan, narxi $8,700. Gentra 1-chi pozitsiya 2015-yilda ishlab chiqarilgan, 31 000 km yo'l bosgan, narxi $9,000. Gentra 1-chi pozitsiya 2014-yilda ishlab chiqarilgan, 70 000 km yo'l bosgan, narxi $8,500. Gentra 1-chi pozitsiya Euro 2015-yilda ishlab chiqarilgan, 18 000 km yo'l bosgan, narxi $8,800. Gentra 1-chi pozitsiya Euro 2015-yilda ishlab chiqarilgan, 50 000 km yo'l bosgan, narxi $8,600. Gentra 1-chi pozitsiya Euro 2014-yilda ishlab chiqarilgan, 64 000 km yo'l bosgan, narxi $8,900. Gentra 1-chi pozitsiya 2015-yilda ishlab chiqarilgan, 47 000 km yo'l bosgan, narxi $9,000. Gentra 2-chi pozitsiya 2014-yilda ishlab chiqarilgan, 40 000 km yo'l bosgan, narxi $9,000. Gentra 1-chi pozitsiya 2014-yilda ishlab chiqarilgan, 110 000 km yo'l bosgan, narxi $8,300. Do'stlar, videomiz sizga yoqqan degan umiddamiz. Kanalimizga a'zo bo'ling va bizni muntazam ravishda kuzatib boring.